amaldagi mehnat kodeksining 154 modda talabiga ko'ra ishdan işte qonunga xilof ravishda chetlashtirishning huquqiy oqibatlari belgilab qo'yilgan o'zini qonunga xilof ravishda ishdan işte chetlashtirilgan deb hisoblovchi xodim o'zining ishdan chetlashtirilishi ustidan işte belgilangan tartibda shikoyat qilishi mumkin qonunga xilof ravishda ishdan chetlashtirilgan xodimning unga işte avvalgi ishini taqdim etish hamda o'ziga yetkazilgan moddiy zararning o'rnini qoplash va ma'naviy ziyonni agar qonunga xilof ravishda ishdan chetlashtirish sababli xodimga ma'naviy yoki jismoniy azoblar yetkazilgan bo'lsa kompensatsiya qilish to'g'risida talablari qanoatlantirilishi lozim mehnat nizolarini ko'rib chiqish chog'ida xodimni ishdan chetlashtirishning qonuniyligini isbotlash vazifasi ish beruvchining zimmasiga xodim vakolatli davlat organlarining talabiga ko'ra ishdan chetlashtirilgan hollarda esa xodimni ishdan chetlashtirish to'g'risidagi qaror qabul qilgan tegishli davlat organining zimmasiga yuklatiladi agar xodim ish beruvchi tomonidan qonunga xilof ravishda ishdan chetlashtirilgan bo'lsa bunday xodimga yetkazilgan moddiy zararning o'rnini qoplash va ma'naviy ziyonni kompensatsiya qilish majburiyati ish beruvchining zimmasiga yuklatiladi agar xodim vakolatli davlat organlariga organlarining talabiga ko'ra qonunga xilof ravishda ishdan chetlashtirilgan bo'lsa o'zbekiston respublikasi davlat byudjeti mablag'lari hisobidan xodimga yetkazilgan moddiy zararning o'rni qoplanadi hamda ma'naviy ziyon kompensatsiya qilinadi keyinchalik aybdor shaxslardan regress tartibda undiriladi